Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan 7 Pro'ni 2026-yil restyling variantini birinchi pozitsiyasini ko'rib chiqamiz. Undan oldin sizga manzilimizni tushuntirib o'taman. Manzilimiz Buxoro shahar, moshina bozori ro'parasida, Aster shaharchasi. Bizda hamma mashinalar наличие da bor, xudo xolasa. Kelinglar, kirib ko'rsataman. 7 Pro'ning yangilangan varianti, restyling birinchi pozitsiyasi. Ya'ni bunda qanaqa o'zgarishlar bor deyishingiz mumkin. O'zgarishlarimiz juda ham katta emas, chunki oldingi versiyasiga ko'rinish tomondan, hamma tomondan o'xshaydi, lekin уже bunga панорамный lyuk qo'shilgan. Kelinglar, ko'rsataman. И bundan tashqari diskalari ham qoraygan buni. Oldin unaqa bo'lmasdi, уже qorayganroq diska. Ichkaridan qarasangiz, bu yog'i interfeys полный bir xil, eski versiyasi bilan bir xil, lekin yili уже 26 va uni panorama tomlari bor. Orqa ko'rinishdan ham ko'raman desangiz, orqa ko'rinishdan уже o'sha aytganimdek bir xil ko'rinishda, faqat yili yangilangan va ustiga панорамный lyuk qo'shilgan, do'stlar. Chunki uni narxi hozir, narxiga zo'r bo'lib turibdi, narxi 299 million 900 ming so'm. Imtiyozli kreditlar, рассрочка lar, har xil variantlarimiz bor. Undan tashqari naqdga olaman desangiz, 25 million foydasi bilan olsangiz bo'ladi, do'stlar. Ya'ni 274 million 900 ming so'mga tushadi. Videomiz kam bo'lib qolmasin, sal ko'rishlaringiz uchun. Undan tashqari yana Tiggo 2 modellarimizni ham ko'rsataman. Keling, operator. Tiggo 2 modellarimiz shaharni ichiga juda ham экономичный va chiroyli. Mana bu rangini qarang. Bu rangdan har doim ham ko'ravermaysiz, chunki bu specialga kiradi, ya'ni special for you deydi-yu, именно siz uchun chiqarilgan variant. Bu showroomlarga qo'yishga juda ham chiroyli, ko'chalarda juda ham diskalarni e'tibor bersangiz, rosa ham chiroyli bo'ladi yurganlaringizda. Расход shaharni ichida 6 ta, 7 ta mana shunaqa. Agar дальний ga yuraman desangiz, 4 ta, 3, 5 tagacha, 4 ta, 5 tagacha chiqadi. Bunga ham propan, metan, har xil narsalar qo'ysangiz bo'ladi. O'zimizdan garantiya chiqmagan holda o'zimiz o'rnatib beramiz. Bunga ham juda ham zo'r условия lar bor. Narxi 214 million 900 ming so'm. Undan tashqari foyda bilan olaman desangiz, уже 189 million 900 ming so'mga xarid qilib olsangiz bo'ladi. Agar imtiyozli kredit yoki рассрочка lar olmoqchi bo'lsangiz, chegirma amal qilmaydi, foydali anuvda ololmaysiz. Keling, Astor shaharchasida, Buxoroda joylashganmiz, hamma условия larimiz bor, kutamiz hammani.